Beşiktaş'ta Melisa Hadım'ı teşhir yaptı. Tamam, tinç aeroportu, artık geliyorum. Aeroportu ne? Bu taraftan uçup giden restoran. Aşk teşhir oluyor yaptı. Kırıştı Beşiktaş'ta teşhir yaptı. Yalan, şimdi maçtan kalıp durmasam ama çünkü Grajdanski formada Beşiktaş'ta durdu. Aeroport Jukovski'den uçuyorkenler dikkatli. İltimos qilaman, registratsiyalardan ham 2-3 soat oldin yo'lga chiqinglar. Çünkü mana şu yol imminda Oktyabrskiygacha, ya'ni aeroportga burilishgacha probka ekan. Kamida 1 soat, 1.5 soat yo'lda o'ziga probkaga vaqtingiz ketib qoladi. Ya'ni registratsiyalarga uspet qila olmasizlar mumkin, yo'kunda reisdan qolib ketishingiz mumkin. Shuning uchun iltimos qilaman, imminda Jukovskiydan uchayotganlar 1 soat, 2 soat oldin qo'shib qo'yinglar, shubha yo'lda hisoblaning. Mana hayot aeroport Jukovskiyga yetib kelib qoldik. Mana shu joydan agar o'ngga qarab buriladi, ko'p insonlar bu tarafga yurib ketar ekan. Mana shu taraf yuringlar. Men sizlarga hozir bir foto ko'rsatib beraman. Melisa xodimlar qayerda turadi, qanaqa vaqtda turadi. Soatimiz mana 18:55. Ya'ni hozir ko'rasizlar. Xudo xolasa turmasin ham. Endi bilmayman. Buyog'i nima bo'ladi? Kechki paytga reyska degani uchun keldim mana aeroport Jukovskiy o'ng tarafga sraz buramiz. Shunday gaplar kelib, xudo xolasa hammasi yaxshi. Mana bitta mashina bor ekan, xolos. Yaxshi. Bittagani. U ham ketyapti shekilli. A tak, mashinada turadi. Mana shu joy imminda Jukovskiy ketadigan joyda tochkasi. Mana shu yerda kech paytda ko'pgina melisalar olib ketib qoladi ekan. Yaxshi bitta bor ekan. O'tib ketsanglar bo'laveradi. Ko'pincha taksilar to'xtatadi, Yandex, Indriver, aslida ular brendli taksilar to'xtatadi. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, sizlarni har doim hayot baxmedi. Pasti 10 kun 15 kundan beri uka aeroport Jukovskiydan video qilib bering deganligi uchun aeroport Jukovskiyga yetib keldi. Inshaalloh bugun qo'ldan kelgancha video qilib beramiz, lekin eshitdi Melisa xodimi tekshiryapti. Sizlar aytib o'tmoqchiman. Shota yo'lda ham gaydi ko'rdinglar, bitta katta furgoni turibdi, lekin bu tarafda tekshiruv bo'layapti. Xulosa bugun qo'ldan kelgancha video qilib beramiz. Imkon qadar endi borini chiqaramiz. Atak eng tinch aeroport Jukovskiy hamda Sheremetyevo deyardim. Shota bugun sanamizni yozib qo'yamiz pastga. Nechiligini aynan bugun 6-iyun. Bugungi kun bo'yicha syomka qilyapman. Xudosi bu video ertaga chiqadi. Obязательно o'zingizlar ko'rib, ma'qul bo'lsa kelib yuksanglar bo'laveradi. Tojikiston hamda O'zbekistonga reyslar bor. Imina Urals kabi kompaniyaning reyslari. Hech buni iltimos qilardim. Akalar bitta like bosib, poddeshka o'rnida podpisasi bosib qo'yinglar. Sizlar uchun qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. O'zbekim 24 dan uzoqlashmasligi uchun biletlarni shu ekrandagi nomerlar orqali xarid qilsanglar bo'laveradi. Qani unda biz videoda boshlaymiz. Parkovkasini bir qator ko'rsatib o'taman. Mana shu parkovka ko'rganlaringizdek. Avtobus 441 avtobus keladi. Ya'ni metro katenikidan. Mana shu keladi mana shu holatda. Men sizlarga bir qator syomka qilib o'tib ketaman. Jigarlar ko'rib turganingizdek, bugun Xo'jand, Farg'ona, Dushanbe, Toshkent, ikki tarafda Samarqand ham bor ekan mana. Mana shu holat endi Jukovskiy aeroportda o'sh Dushanbeda registratsiyalari bo'lyapti. Ko'rib turganlaringizdek. Kirishda faqat tekshiryapti. U yerda bitta aka turib olib, hammani tekshiryapti. Shu holat. Atak, bugungi soniz 6:19:11 da syomka. Shu hozirda Jukovskiy aeroportda ham tekshiruv boshlanibdi, shuning uchun bilib qo'yishlar kerak deb o'ylayman. Bilasizlar, video davomlarida har doim aytardim, tinch, eng tinch aeroport deyardim. Yo'q. Tekshiruv bo'lyapti. Kirishda eshikdagi tekshiryapti. Shunaqa gap akalar. Yo'llar, endi mana shunday holat tomasam ham, chunki Grajdanskiy formada eshikdagi turibdi. Qani u rezultat qilyapti. Endi mana shunday qilib sizlarga tushuntirib o'tmoqchiman. Kirishda hech kim indamayapti, lekin tashqarida ikkitaga tekshiryapti. Endi tepada nima holat bo'lyapti, bir foto ko'rsatib beraman. Ko'rib turganlaringizda pasport kontroldagi holat mana shu. Reyslar, bittagi reyslar shu. Mana shu holatda bitta-bittalab kirgizyapti. A tak, bu yerda tekshiruv yo'q. Faqat ruchet bilan kirgizyapti shu. Akalar, ajdani tepada ham bor ekan. Shu. Endi bu kichkina aeroport uchun ko'p narsa ham ola olmayman. Faqat to'g'ri tushunasizlar. Tashqariga holati mana shu. Keyingi uchadan mana shu
formada tekshiruv bo'lyapti. Grajdanskiy formada. Ko'rib turganlarda aeroport Jukovskiy uchib keladigan reyslar, ya'ni Samarqand, Dushanbe, Toshkent, Baku ekan. Qolgani ham Tbilisi. Shu tarafdan uchib kelgan reyslar ekan. Mashina. Chiqib ketish bu tarafda. Ko'rib turganlarda mashinadan chiqiladi. Holat shu, akalar. Mashina. Nima deymiz? Nimani syomka qilish mumkin? Oddiy narsa. Men tashqaridan senga akalar ko'rsatib qo'yaman. Ular jigarlar bugun hafsala o'ldi. Nima uchun deysizlarmi? Men doim tinch aeroport deb aytib keladigan aeroportim ham uje sekin-asta tekshiruvlar boshlanyapti. Nimaga tashqarida bitta mashina turibdi desam, bu ichkarida tekshirishyapti ekan. Eshik tagiga olib tekshiryapti. Shuning uchun ogoh bo'lasizlar akalar. Bugungi videomiz shunaqa. Agar foydali bo'lgan bo'lsa xursandman, do'stlaringizga jo'natib qo'yasizlar. Imminda Jukovskiyda uchayotganlar bo'lsa, shu video foydali bo'ladi. Allohga omonat, sizlarga ehtiyot qilinglar. Sog' bo'linglar.